Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Har kunlik masala darslarimizning 18-chi kuniga hammani yetib keldik. Bugungi darsimizda sizlar bilan trigetrazigotda chatishtirishga oid bo'lgan masalalarni, yechimlarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Masala shartida aytilmoqdaki, 86-chi masalamizda doni sariq, tekis, qizil gulli trigetrazigotda no'xat tahlili chatishtirildi. No'xatda donning sariq bo'lishi dominant, donning tekis bo'lishi ham dominant. Gulning qizil bo'lishi ham dominant holatda tasvirlanadi. Bu haqida bizning darsliklarimizda ma'lumotlar aytib o'tilgan. Demak, o'simligimiz trigetrazigota ekanligi aytilmoqda. Ya'ni A genlari bo'yicha ham, B genlari bo'yicha ham va D genlari bo'yicha ham getrazigota bo'ladi. 3, ya'ni 3, getrazigota ya'ni 3 xil geni bo'yicha ham, A geni bo'yicha ham, B geni bo'yicha ham, D geni bo'yicha ham getrazigota organizm. Tahliliy chatishtirish deyilganda bizda ikkinchi organizm barcha genlari bo'yicha A geni bo'yicha ham, B geni bo'yicha ham va D geni bo'yicha ham resessiv gamazigota bo'ladi. Ana endi pinisiz ishlash uchun bu yerda har bir genni alohida chatishtirishimiz kerak. Masalan, A genlarini alohida chatishtirsak, ikkita organizm hosil bo'ladi. Biri getrazigota dominant, ikkinchisi resessiv. B genlarini chatishtirsak ham ikkita sinf hosil bo'ladi. Biri B getrazigota dominant, biri resessiv. Va oxirgisi D genlarini chatishtirganimizda ham ikkita sinf hosil bo'ladi. Birinchisi dominant getrozigot, ikkinchisi resessiv gamazigota bo'ladi. Va bizda doni sariq va tekis o'simliklar so'ralmoqda. Doni sariq bo'lish uchun dominant A gen bo'lish kerak. Doni tekis bo'lish uchun dominant B gen bo'lish kerak bo'ladi va keyingi holat bizdan so'ralmayapti. Demak, bizda doni sariq, doni tekis va keyingi D genning bu yerda ahamiyati yo'q. D gen bu yerda ya'ni qizil gulli bo'lishi ham mumkin yoki bo'lmasa qizil gulli bo'lmasdan keyingi holat oq gulli bo'lishi ham mumkin bo'ladi. Bu yerda lekin A va B genlarimiz albatta dominant, ya'ni sariq va tekis donli bo'lishi kerak bo'ladi. Ana endi bu yerda A genimiz bitta, demak, ya'ni getrozigot A genimiz bitta, getrozigota B genimiz ham bitta va dominant getrozigota D genimiz ham bitta. Shunda birinchi organizmimizdan bitta olinadi. Keyingi organizmda ham xuddi shunaqa. A gen getrozigota holatda bitta, B gen ham getrozigota holatda bitta va resessiv D genimiz ham bitta bo'ladi va bizda bitta organizm olinadi. Umumiy ikkita organizm olinar ekan. Umumiy organizmlar soni nechta bo'ladi? Bu yerda birinchi organizmimizda barcha genlar 3 tala geni ham trigetrazigota bo'lganligi uchun 2 ning 3-chi darajasi 8 ta gamet hosil bo'ladi. Keyingi organizmda barcha genlari resessiv gamazigota bir xil bo'lganligi uchun bor yo'q bitta gamet chiqadi. Shunda 8 ga 1 ni ko'paytiramiz, ya'ni gametalar sonini bir-biriga ko'paytirsak, avlodlar sonini beradi. Umumiy 8 ta avlod olinishi kerak edi. Bu 100% tashkil qiladi. Shundan ikkitasi bizda doni sariq va tekis nuxatlar bo'ladi va ular bizda avlodlarning 25% ni tashkil qiladi. To'g'ri javob B variant. 87-chi masala. Guli qizil, baland bo'yli, yashil donli o'simlik, oq gulli, past bo'yli, sariq donli o'simlik bilan chatishtirildi. Bu yerda gulning qizil bo'lishi dominant, baland bo'yli dominant, yashil donli esa resessiv. Guli oq bo'lish resessiv, past bo'ylilik resessiv, sariq don esa dominant bo'ladi. Yani endi mana shuni yozib olamiz organizmlarni. Qizil gul demak dominant, baland bo'y dominant, yashil don resessiv. Chatishtirilmoqda. Oq gulli, past bo'yli va sariq donli organizm bilan va F1 avlod. Birinchi avlod faqat guli qizil, bo'yi baland va sariq donli bo'ladi. Demak, bu yerda agar tahlil qiladigan bo'lsak, dominant A genimiz faqatgina birinchi organizmdan keladi. Bu yerga esa ikkinchi A gen resessiv bo'ladi. Va dominant B genimiz birinchi organizmdan keladi, ikkinchi B genimiz esa ikkinchi organizmdan keladi. Dominant D gen ikkinchi organizmdan keladi va keyingi D gen esa ikkinchi organizmdan keladi. Demak, bu organizm 3 getrazigota ekan, F1 avlod. Bu yerdagi ota-onaning qolgan genlari. Ota-onaning qolgan genlari esa gamazigota holatda bo'ladi. Agar getrazigota holatda bo'lsa, bizda boshqa fenotipik sinflar ham namoyon bo'lar edi. Bizda esa faqat
Gülü kızıl, balant boylu, sarık donlu o'simliklar olindi. Agar biz bu yerdagi bo'sh o'rinlarni resessiv genler bilan to'ldirsak, bizda masalan resessiv genler ta'sirida gulning oq bo'lishi yoki poyaning past bo'lib qolishi, donning yashil bo'lishiga olib kelishi mumkin edi, lekin unaqa holatlar kuzatilmadi. Endi so'ralayotgan holat F2 avlodlar kombinatsiyasi qancha bo'ladi? Ya'ni biz mana shu organizmni xuddi o'ziga o'xshagan ya'ni trigetera zigot organizmdan chaqirsak, F2 avlod olinadi. Bu yerda kombinatsiya so'ralyapti. Kombinatsiyani topishning eng oson usuli bu gametalar sonini ko'paytirish bo'ladi. Bu yerda ikkala organizmimiz ham trigetera zigota bo'lganligi uchun 2 ning 3-chi darajasi 8 ta gameta hosil qiladi. Birinchi organizmdan ham 8 ta, ikkinchi organizmdan ham 8 ta. Shunda umumiy 64 ta organizm hosil bo'ladi. Demak, bu yerda avlodlarning kombinatsiyalari, ya'ni gametalar kombinatsiyasi 64 ta bo'ladi. Demak, bizda B, C va D javoblar to'g'ri bo'lishi mumkin. Ana endi F2 avlodda jami 960 ta o'simlik olingan bo'lsa, ulardan qanchasining fenotipi bo'yicha F1 drogellarga o'xshaydi. Endi penitsil usul qiladigan bo'lsak, A genlarini alohida chastirib olamiz. Bu yerda A genlarini chastirganimizda uch xil genotipik sinf hosil bo'ladi. B genlarini chastiramiz. Bu yerda ham uch xil genotipik sinf hosil bo'ladi. Va keyingisi D genlarini chastiramiz. Bu yerda ham uch xil genotipik sinf hosil bo'ladi, chunki organizmlar heterozigota bo'lganligi uchun. Ana endi fenotipi bo'yicha F1 duragay. F1 duragay qanaqa edi? F1 duragayning fenotipi qizil gulli, baland bo'yli va sariq donli edi. Mana shu organizm nechta chiqadi? Ya'ni mana shunaqa fenotiplar. Bu yerda A genimiz, ya'ni qizil gulli bo'lish bu 3 ta kuzatiladi. Baland poyali bo'lish ham 3 ta bo'ladi va bizda oxirgisi sariq donli bo'lish ham 3 ta bo'ladi. Ya'ni bu 3 sonlar qayerdan kelib chiqyapti? Bu yerda dominant gamazigota A 1 ta, heterozigota esa 2 ta. Shularni qo'shsak 3 bo'ladi. Dominant gamazigota B 1 ta, heterozigota B esa 2 ta. D genlarimiz ham dominant gamazigotalar 1 ta, heterozigotalar 2 ta. Shunda umumiy son har bir 3 tadan. Demak, A genimiz, ya'ni baland qizil gulli bo'lish 3 ta, 3 xil 3 ta organizmda bo'ladi. Baland bo'yli bo'lish ham 3 ta va sariq donlilik ham 3 ta bo'ladi. Shularning barchasini ko'paytirib chiqadigan bo'lsak, bizda javob 27 bo'ladi. Demak, 27 ta organizm guli qizil, poyasi baland, doni sariq bo'ladi. Demak, bizda umumiy 64 ta organizm dunyoga kelar edi. Shulardan 27 tasi F1 duragiga o'xshagan qizil, baland bo'yli, sariq donli ekan, lekin bizda 960 ta o'simlikning ichida nechta bo'ladi deb proporsiya tuzib olamiz. Proporsiyani ishlash uchun 960 ni 27 ga ko'paytirib 64 ga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Javob esa bizda 405 kelib chiqadi. Demak, to'g'ri javob C variant bo'ladi. 88-chi masala. Xuddi yuqoridagi masalamizga o'xshab ketadi bu masalamiz ham. Demak, qaytadan yozib olamiz. Demak, tezlik bilan xuddi yuqoridagini tezda takrorlab olamiz. Qizil gulli bo'lish dominant, baland poya bo'lish dominant bagin, yashil don esa recessive bagin bo'ladi. Va keyingisi oq gullilik recessive agin, past bo'ylilik recessive bagin, sariq don esa dominant bagin bilan ifoda etiladi. Va bizda olingan F1 avlod qizil, bo'yi baland va don esa sariq donli bo'ladi. Xuddi yuqoridagi masalamizda yozib o'tganimizdek, bu yerda ham dominant agen birinchi organizmdan keladi, ikkinchi organizmdan recessive agen keladi. Dominant bagen birinchi organizmdan keladi, ikkinchi organizmdan recessive bagen keladi. Dominant dagen ikkinchi organizmdan keladi, birinchi organizmdan esa faqatgina recessive dagen kelishi mumkin, chunki bizda boshqa gen yo'q ikkinchi birinchi organizmda, faqat dominant recessive dagen bor. Demak, trigeterozigota xuddi o'ziga o'xshagan yana bir boshqa organizm bilan, ya'ni trigeterozigota organizm bilan chastirganimizda F2 avlodlar dunyoga keladi. Ana endi F2 dan olingan
Jami 960 ta o'simlik bo'lsa, shundan nechtasi genotipi jihatdan dastlabki ota-onaga o'xshaydi? Ota-onaning genotipi qanday edi? Ota-onaning genotipi gomozigota bo'lardi. Agar ota-onaning genotipi gheterozigota bo'lsa nima bo'lardi? Xuddi yuqorida aytganimizdek, boshqa fenotipik sinflar ham paydo bo'lar edi. Masalan, biz bu yerda agarda recessive D gen qo'yadigan bo'lsak, bu recessive D gen birinchi organizmdagi recessive D gen bilan uchrashsa, don yashil bo'ladi. Bizda esa yashil don emas, faqatgina sariq don olingan. Demak, biz bu yerga recessive D gen qo'ya olmaymiz, faqatgina dominant D gen qo'yishimiz mumkin. Demak, ota-onaning genotipi mana shunday, ya'ni birinchi dastlabki ota-onaning genotipi. Endi bu yerda ham pinetsiz usulda ishlaymiz. Agar pinetli qiladigan bo'lsak, 64 ta rezni yozib chiqishimiz kerak. Bu juda ham biz uchun keraksiz bo'lgan ortiqcha bosh og'riq bo'ladi. Demak, A genlarini chastirib olamiz. Ushbu genotipik sinib, B genlarini chastirib olamiz. Bu yerda ham ushbu genotipik sinib, ya'ni 4 ta rezm tug'iladi, lekin ular ushbu genotipli bo'ladi. A D genlarini chastirganimizda ham xuddi A va B genlar singari ushbu genotipik sinib bo'ladi. Endi dastlabki ota-onaga o'xshaydiganlar. Dastlabki ota-onaga o'xshash uchun qanaqa bo'lish kerak? Masalan, deylik, gamazigota A, gamazigota dominant B, A recessive D gen bo'lish kerak bo'ladi. E'tibor bering, ularning hammasining soni bittadan. Demak, 1 1 1 ni ko'paytirganimizda ham umumiy son 1 chiqadi. Keyingisi esa bizda ikkinchi organizm recessive A gen, recessive B gen va dominant gamazigota D gen. Ularning soni ham, demak, bittadan turibdi. Shunda hammasini ko'paytirib chiqsak, 1 kelib chiqadi. Umumiy 2 ta organizm bo'lar ekan. 64 ta organizm dunyoga keladi. 64 ta organizmning ichidan ikkitasi dastlabki ota-onaga o'xshaydi. Shuning ichidan 64 tadan ikkitasi bo'lsa, bizda esa 960 ta o'simlik olingani aytilyapti. 960 ta o'simlikning ichidan nechtasi dastlabki ota-onaga o'xshaydi? 960 ni 2 ga ko'paytiramiz. Keyin esa chiqqan sonni esa 64 ga bo'lamiz. Javob bizda 30 kelib chiqdi. Bu 30 ta organizmning 15 tasini otaga o'xshasa, 15 tasi onaga o'xshaydi. To'g'ri javob B variant bo'ladi. 89-masala. Demak, bu masalamizda Andalus tog'ida patlilik, patsizlik ustidan tojli bo'lish, tojsizlik ustidan to'liq dominantlik qiladi. Qizil rang esa oq rangga nisbatan chala dominant bo'lib, gheterozigotalar pushti bo'ladi. Keling, belgilarga aniqlik kiritib olamiz. Demak, patli bo'lish dominant, agen bilan bog'liq, patsiz bo'lish esa recessive agen bilan bog'liq. Keyingisi tojli bo'lish, ya'ni tojning bo'lishi dominant B gen bilan bog'liq, recessive B gen ta'sir esa tojsiz bo'ladi. Bu genlarimiz to'la dominant holatda tirsaklanadi. Endi keyingi 3-chi genimiz esa bu chala dominant gen bo'lganligi uchun biz bu yerda uchala genotipni alohida 3 xil fenotip bilan ko'rsatamiz. Dominant gamazigotalar esa qizil bo'ladi, recessivlar esa oq rangli bo'ladi. Gheterozigotalar mana masalada aytilmoqdaki pushti rangli bo'ladi. Demak, gheterozigotalar pushti bo'ladi. Doimo genetikani ishlashda mana shunday qolipni o'zingizga yaratib oling. Bu sizga xarita vazifasini bajaradi. Agarda mana shuni yaratmasangiz, masala shartida adashib ketishingiz mumkin yoki bo'lmasa xatoliklarga yo'l qo'yishingiz va javobga yetisha olmasingiz mumkin bo'ladi. Ana endi masala shartida aytilmoqdaki, barcha belgilar bo'yicha gheterozigota tovuq va xo'rozlar chatishdi. Demak, A gen bo'yicha, B gen bo'yicha va D gen bo'yicha gheterozigota tovuq xuddi shunaqa xo'roz bilan o'zaro chatishgan ekan. Shunda avlodlarning nechtasi patli, pushti rangda bo'ladi deyilmoqda. Demak, masalamizda pinetsiz usulda ishlaymiz. Nima qilamiz? Birinchi A genlarni yozib olamiz. Demak, A genlar xuddi har doimgidek bizda 3ta genotipik sinf bo'ladi. B genlarda ham xuddi shunaqa holat, bu yerda 3ta genotipik sinf bo'ladi. Va D genlarda ham xuddi shunaqa 3ta genotipik sinf bo'ladi. Mana endi biz faqat masala shartida so'ralgan organizmlarni yozamiz. Masala shartida aytilmoqdaki avlodlarning nechtasida
tanasi patli bo'ladi. Patli bo'lish bu bizda qaysi gen bilan bog'liq? A genlar bilan bog'liq. Ya'ni mana bu genimiz bilan. Va pushti bo'lish esa bizda qaysi genlar bilan bog'liq bo'ladi? Bu D genlar bilan bog'liq bo'ladi. Aniq ko'rsatilgan. Va keyingisi tanasi toch shakli aytilmayapti. Shuning uchun biz toch shaklini iki xil qilib yozib olamiz. Tojli bo'lishi ham mumkin deymiz va xuddi shunaqa patli pushtining tochsiz varianti bo'lishi mumkin deb qabul qilamiz. Bu yerda bizda patli bo'lishi bu 3 ta holatda kuzatiladi. Mana. Demak, bu yerga 3 qo'yamiz. Tanasining tojli bo'lishi ham 3 ta holatda kuzatiladi, bu yerga ham 3 qo'yamiz. Va pushti bo'lishi esa 2 ta holatda kuzatiladi, bu yerga 2 qo'yamiz. Endi mana shularni bir-biri bilan o'zaro ko'paytirib chiqamiz. 18 ta organizm bo'ladi. Keyingisi dominant agenlarimiz, ya'ni patli bo'lish 3 ta holatda kuzatiladi. Tochsiz bo'lish 1 ta holatda kuzatiladi va oxirgisi pushti bo'lish 2 ta holatda kuzatiladi. Ularni bir-biri bilan ko'paytirib chiqsak 6 kelib chiqadi. Umumiy 18 ga 6 ni qo'shamiz, 24 bo'ladi. Bu yerda trigetrazigota chatishtirishda doimo 64 ta organizm olinadi. Bu 100% bo'ladi. Shularning ichidan 24 tasi patli va pushti bo'ladi. 24 tasini foizini topib olamiz. 24 ni 100 ga ko'paytirib 64 ga bo'lamiz. To'g'ri javob bizda 37,5% bo'ladi. Ajoyib. Mana ko'rib turibsizki, penitli usul juda ham qulay va sodda hisoblanadi. Mana shunday masalalarni ishlash uchun eng qulay va oson usul bo'lib xizmat qiladi. 90-masala. Xuddi yuqoridagi holat takrorlanmoqda. Bu yerda faqatgina bizda fenotipik guruhlar so'ralmoqda. Demak, bu yerda ham masalamizda to'liq yuqoridagi holatni takrorlab yozib olamiz. Agar avvalgi masalamizni tushunmagan bo'lsangiz, bu yerda diqqatli bo'lib turing, albatta tushunib olasiz. Patli bo'lish biz aytdik, dominant gen bilan bog'liq, patsizlik esa demak, recessive genlar bilan bog'liq, tojli bo'lish dominant genlar bilan bog'liq, ya'ni bu genlar to'liq dominantlik qiladi va oxirgisi tojsiz bo'lish esa bu recessive gen bilan bog'liq. Endi patning rangi esa bu chala dominant bo'lganligi uchun biz 3 ta genotip sinfida 3 ta fenotip bilan ifodalab o'tamiz. Dominantlar qizil, oraliq holatda, ya'ni gitrozigota holatda pushti va oxirgisi esa bu oq rangli bo'ladi. Demak, trigetrazigota organizmlar, ya'ni tovuq va xo'rozlar o'zaro chatishgan. Demak, har bir genni alohida chatishtirib olamiz. Bu yerda agarda siz masalada har bir genlarni alohida chatishtirishni tushunmayotgan bo'lsangiz, siz mana duragay, ya'ni bitta belgi bo'yicha farqlanuvchi organizmlardagi masalalarni to'liq mukammal o'rganmagansiz. Mana shu mavzularni mukammal o'rganib olishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Unda siz pinnetsiz usulda ishlashni ancha mohiyatini tushunib olasiz degan umiddaman. Mana biz barchasini yozib oldik. Endi bizdan so'ralayotgan narsa necha xil fenotipik sinf paydo bo'ladi? Fenotipik sinflarni topishimiz. Demak, qanday bo'ladi? Bu yerda A genlarimiz ikki xil fenotipni hosil qiladi. Ya'ni bular bittasi patli, keyingisi esa patsiz. B genlarimiz ham ikkita fenotipik sinfni hosil qiladi. Ya'ni tojli va tojsiz. D genlarimiz esa 3 ta fenotip namoyon qiladi. Qizil dominant gamazigota bo'ladi, gitrozigotalar esa pushti bo'ladi va resessivlar esa oq rangli bo'ladi. Demak, bu yerda A genlarimiz 2 xil fenotipni, patli va patsizlikni, B genlarimiz tojli va tojsizlikni va D genlarimiz 3 xil fenotipni, ya'ni qizil, pushti, oqni namoyon qildi. Ularning barchasini ko'paytirsak 12 kelib chiqadi. Demak, fenotipik sinflar soni 12 ta bo'ladi. Masalamiz yechimi albatta sizga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Agarda masala yechimlarimizda biroz qiynalayotgan bo'lsangiz, men sizlarga o'zimni masala ko'rsatmani tavsiya qilaman.
11-aprelda boshlanadigan masala kurslarimizda siz genetikani umuman olganda biologiyaga oid bo'lgan barcha masalalarni mukammal tarzda o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Masala yechimlarini o'tkazib yubormaslik uchun albatta kanalimizga obuna bo'ling.